Yukarıdaki parça leksiyonu görüp ettiniz vatandaş. Kilise Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Komitesi'nin müstemlik Uyguristan'ı ziyaret kılışı meselesi. Bunun da bu yıl 2. ayının 6. günü Beijing'de, 2. ayının 18. 19. günü Avrupa Parlamenti yoki Avrupa bexatarlik yig'inida, xalqaro yig'inida Birleşken Devletler Teşkilatı katibi Guterres'ning Uygurlar meselesi ve şu Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Komitesi Michel Bachelet'ning Uyguristan'ni, müstemlik Uyguristan'ni ishonchlik ziyorat qilishi to'g'risida 2 qatim yo'l yo'riq ham Beijing bilan 2 qatim, yo'q 1 qatim. 2. ayning 6. günü Beijing bilan, 2. ayning 18. günü München yig'inida, xalqaro Avrupa bexatarlik yig'inida. O'ttirg'i qo'yganidan qaraganda navbatdagi siyosat Birleşken Devletler Teşkilatı'nın umumiy siyosatiga aylandi degan gap. Qandaqdir bir komitetning qaramig'idagi ya komitet ko'ngil biladigan masala emas. Birleşken Devletler Teşkilatı'nın umumiy yoki rahbarlik gruppasining Birleşken Devletler Teşkilatı'nın umumiy jihatdan Uyg'uriston masalasi, soyqaram masalasiga diqqat qiladigan masalaga aylanganligini ko'rib olg'ili bo'ladi vatandoshlar. Ben tünügüllik siyasi şundaq dedim. Michel Bachelet hanım, siz vatanga, yani müstemlike vatan Uyguristan'a yetip bağanda, Xitayning gubernator amaldorlari bilan kurish bo'lgandan keyin Uyg'uristonning eli o'lkasi G'uji shahriga berib, bu yerda bir qabristonlik va bir qabr bor. Bu qabri Ahmadjon Qosimining qabrisi. Ahmadjon Qosimi Uyg'urning posiboni edi. Uyg'urning doisi edi. Uyg'urning nopozi edi. Qisqasi Ahmadjon Qosimi Rus bilan Xitoy o'rtasida, Mao Zedong bilan Stalin o'rtasida aeroplan voqeasiga bahonada o'ldirildi yoki Chinchang turmusi Beijingda o'ldirildi. Mushu munosabat bilan bir millat e'lon qilgan mustaqillik tugashdi. Davlat munqariz bo'ldi. Bugün siz şu elde soykırım yüz berdi. Müstemlikçi Xitay imperiyası bu elde, bu müstemlik elde soykırım yürgüzüvatıdı. Diyen məqsədəm kişilik hukuk tertiplerini tekşürüş niyetide hazır. Uyguristan'ı ziyaret kılmakçı buluvatsız. Şuna kabristonlikni ziyaret kılıp bu kavrida kim yatıdı deb sual koyun Michel Bachelet hanım. Dedim tünügün hürmetlik vatandaş. Endi bugün her qandaq kelişim, to'xtandami xalqaro ahdinoma, xalqaro kelishimlarni Birleşken Devletler Teşkilatı tizim qiladi. Yoki tasdiqlaydi. Tasdiqlash rasmiyatlari nima? Buni bilmayman. Tizim qiladi, tizim qiladiganligidan xabarim bor. Xo'sh, bu tizimga elishda Rus-Xitoy shartnomasi 2000 şartnamesi 1945 yılı 8. ayının 14. günü Moskva şartnamesi 1950 yılı 2. ayının 14. günü 11. günde 14. günü için Moskva şartnamesi avvalqisi Xitoyning Kuomintang partiyasi, keyingisi Xitoyning Komünist partiyasi mushu o'ttirdi tuzilgan shartnomalarni Birleşken Devletler Teşkilatı tizimlatqanda kim tizimlatdı? Rusya taraf mı? Yoki Jungo taraf mı? Mana bunun özü bir sırlı sual vatandaş. Birinci qatimliq shartnoma imzalagan Kuomintang partiyasi 1953 yılı Rus-Xitoy shartnomasidan chiqib ketdi. Chiqib ketgandan keyin bu shartnoma bo'lish nopozidan qoldi. Endi bunun bu to'g'rida qandaq so'zlanadi? Bu siz bilan bizga yana bir sir. Allah xolisa bu dila o'ttirib chiqsa shu kuni Uyg'urning bir farzandi bu to'g'rida so'zlaydi. Lekin u farzandning ko'zi ochiq bo'lishi kerak. Ko'zi ochiq turib, ko'zi ko'rmaydigan bo'lsa, vaqti burmalaydi. Shunga Uyg'urning farzand davomli ko'zi ochiq turishi lozim. Endi kelayli biz qaytib o'zimizning so'zi kelayli. Shartnoma masalan 1952 yili
Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Yaponiya o'rtasida imzolangan San Fransisko xitobnomasi. Bir jumla. Tayvanning tavaligi bekitilmadi. Yoki tavalik o'rni bekitilmadi. Tayvan ya Yaponiyaning yoki Jungoning deyilmadi. Amaliyotda ham shu Yaponiyaning mustamlikasidan ozod bo'lib chiqqan Tayvan edi. Shu vaqtda 49-yili Kuomintang Xitoylarni Tayvanga o'rlashtirdi xalqaro jamiyat. 50-yili aloqador taraf Yaponiya bilan Amerika Qo'shma Shtatlari, ya'ni Tayvanni ozod qilgan Amerika Qo'shma Shtatlari kelishim, San Fransisko kelishimini imzoladi. O kelishimning birdan-bir maqsad va moddasi Tayvanning tavalik o'rni bekitildi. Bugun hisobda 70 yildan ortiq vaqt o'tdi. 50-yildan hisoblaganda. Shunaqa vatandosh. Bugun nima deyildi? Davlat mahkamasining to'r betida o'jiti nima deyildi? Tayvan Jungoning bir qismi emas. Tayvan mustaqillik jakarlısı hozircha Amerika qarish turimiz deb keldi. Endi buni o'chirib tashildik. Tayvan mustaqillik jakarlısı Amerika qarish turmaydi. 70 yildan keyin taqdir mana shu narsani elib keldi. Bugungi Tayvanning taqdiri ana shunday bekitildi. Endi hozir Tayvan to'g'risida ishonamanki, Amerika Qo'shma Shtatlarining ikkinchi qitim yoki undaq yoki mundaq so'zlashiga o'rinmi qolmadi. Hukm, logikalik hukm. Bu chiqib qoldi vatandoshlar. Uning ustiga Sodiq davlat ishlar katibi Mike Pompeo ham 2020-yili 11-oyning 12-kuni dal Uyg'urlar davlat qurgan kun Tayvan Jungoning zemini emas degan edi. Hisobda 1,5 yil o'tgandan keyin Amerika Qo'shma Shtatlarining navbatdagi hukumati davlat mahkamasining rahbari, davlat ishlar kotibi Antony Blinkenning rahbarligi ostidagi Tayvan Amerika munosabatlari to'r betida biz sizlar uchun so'zlagandek leksiya o'tirib chiqdi vatandosh. Endi bu so'zlarni so'zlab ketdik. Ushtan 5-niyati Michel Bachelet Urumchini ziyorat qildi. O'tirdi Xitoy shartnomalaridan Michel Bacheletning xabari bor. O'tirdi Uyg'urning davlat qurganligidan Michel Bacheletning xabari bor. Bu davlatning qanday Xitoyga qanday qilib qo'shib berilganligidan Birlashgan Davlatlar Tashkilotining xabari bor. Shundaqla Birlashgan Davlatlar Tashkilotining kotibi Antony Guterresning xabari bor degan gap vatandoshim. Hozir shunga men dedimki, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Kishilik huquq komiteti komissariyatining komissari Michel Bacheletning mustamlika Uyg'uristonni ziyorat qilishi favqulodda ziyoratdir deb aytdim vatandosh.